Baland 90lar. Sen 22 90 93 bilan so'radik. Ha. Chokon. Choka svetini. 2020 avtomat Spark. 2,5 kilo kelgan. 2,5 kilo yurgan. 217 bo'ladi. 217 ming. Bitta yuringlar. Keling, tezda. Narx 75 million beraman shu mashinaga. Ochiq yuringda. 75 million beraman, 1 million qo'yib sotishim ham to'g'ri keladi baribir. 76 bo'ladi. Родной ni beraman. Shuni aytaman. Choka sveti. Choka svetini. Родной ni beraman. Bilaman ha. Bu bir tarafi neta mashina, ikkita eshik, kirlo, uy eshik. Bering 75 million yomon so'ramadim. Ochiq yuringda. Ko'nglingiz necha bilmaydi, ko'nglingizni ham aytaman. 8 deyishlarni qo'yavering. 80 ham deb mani do'st deb biling, 80 ham deb aytaylik. Agar olib tushsa roziman, pul kerak emas. Do'stona yuringda. Bir do'st sifatida biling. Dal momentdagi narx-navoda. Do'st deb biling. Ha, 80 million deb aytaylik, kim olsa ham 80 millionga men roziman, olgandan ham sotgandan ham pul so'ramayman. Chunki men Nexia 3 ham 80 millionga sotib yubordim, balki avtomat. Ko'rib olayotgan bo'lsangiz, ha. Bo'ladimi aytsam 80 deb? 85 bo'lsa beraman. 85 juda baland. Ya bilaman, kreditga olingan. Kreditga olingandan keyin iloji yo'q. Aytamanki, oddiy sotuvchidan ko'ra kreditga sotuvchi juda qiynaladi. Chunki unga juda qoplamaydi. Zarari juda katta. Bir 80 deb aytib ko'raylik. Ya, mayli olsa kimdir olsa, ha, kimdir olsa roziman men. Pul kerak emas. Shu olgandan ham sotgandan ham pul so'ramayman. Shu ishi hal bo'lsin, bo'ldi, o'shanisi muhim. Qutulib keting aka siz ham kreditdan. Eng mushkuli Kreditni davom ettirib ketmoqchi bo'lsa, necha pul bersa davom ettirib ketasiz, berishga berasiz. Mangami? Ha. 25 million bersa ham. 20 million, 25 million bersa, oylik to'lovi necha million chiqqan? 2 million 480 ming. 2 million 480 mingdan chiqqan. Necha oylik? Qancha to'lagansiz? Manga hozir shu 33 oy atrofida qolganda, 33 oymi, 34 oy qolgan. Ha, 33 yilga yaqin qolgan Ha, uch ekanda. yilga yaqin qolgan. 3 yilga yaqin qolgan. 25 million berib davom ettirib ketsa bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 90lik 670 670 78 11. 78 11. Qarang. Hozir bu yoqqa 50 kishi, 100 kishi ko'rayotgan bo'lsa, Instagramdan 50 ming, 100 ming kishi ko'radi. Kimgadir o'zimizni Qashqadaryodan chiqsa, balkim o'ziz mahallangizdan sizni misol hozir Instagramdan ko'rib, shuni men olaman deyishi mumkin. To'g'ri kelsa berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xafachilik yo'q bizdan. Yo'q. Men nomeringiz bilan qo'yib berdim. Davom ettirib ketishga deganingiz uchun nomeringiz bilan qo'yib berdim. Bo'ldi.